assalomu alaykum Kunuzda uzda yevro kubok finallari oldidan podkast yevropada futbol mavsumi yakunlanmoqda oldinda 3 ta final bor bugun shular haqida gaplashamiz mehmonlarimiz sport telekanali sharhlovchilari orif tolipov otabek jo'rayev hamda tribun muxbiri hasan yusupov dastlab demak bizga eng yaqini yevropa ligasi finaldan boshlaymiz Xo'p, sevilya roma yevropa ligasi finallarida yutqizmagan seviliya hamda yevro kuboklar finallarida yutqazmagan Mourinho. qaysi an'ana buziladi otabek aka avvalambor assalomu alaykum endi bilmadimku menimcha ellik ellik chunki o'zingiz aytib o'tdingiz sevila hech qachon o'zi anaqada finalida mag'lubiyatga uchramagan yevropa ligasida xuddi shunaqa vaziyat joze mourino faqatgina ikki marotaba chempionlar ligasida finalda ishtirok etgan va shu joyda ellig ellik taxmin qilish taxmin bildirish o'ta qiyin chunki sevila bu o'zi jamoaviy o'yin sevilada romada teskari lekin romada shaxs bor o'sha joze murini va uning jamoa bu shunchaki shaxsan men uchun futbol jamoasi emas bu aytiladiku anavi rim legionlari bo'lardikuha bi ikki ming yil oldinmi uch ming yil oldinmi o'xshattiramanda shunaqa va hozirgi holatdan kelib chiqqan holda balkim kichik o'ta kichik ustunlik roma tomonida <po scripts> ellik birga qirq to'qqiz nimaga chunki agarda joze mourinidan uni ko'rsatkichlardan kelib chiqqan holda o'sha ikki ming to'rtinchi yilda porti bilan manakani mag'lubiyatga uchratdi ikki ming o'ninchi yilda inter bilan bavaryani yutdi ikki ming o'n yetti manchester yuniataed bilan ayaksi va o'tgan mavsum fenord va hammasi o'sha ikki ming uchinchi yilda man hozir eslayolmayapman uefa kubogi selti bilan hamma jamoalar borku joze mouriga qarshi tushgan jamoalar ular rus tilida o'sha iborani ishlataman игровикlar bu degani o'zi o'ynaydigan jamoalar va joze moriniga bunaqa uslub menimcha qulayroq sevilyani gapiradigan bo'lsak masalan o'sha ramos paytida keyin undan keyin lapetegi undan keyin emeri bo'lgan hozir mana lapetegi g'alaba qozongan ularga qarshi xuddi shunaqa jamoa igraviklar chiqqan o'sha benfika bo'ladimi liverpul bo'ladimi balkim inter sal boshqacha va shu joyda bitta o'yin masalan ikkita o'yin bo'lganida balkim men sevilaga aytardim chunki biz ko'rdik sevila manchester unaytedga uydagi o'yinni qanaqa o'tkazdi mehmonda menimcha manchester united ikki bosh ustun di saksonichi daqiqagacha o'yida boshqacha edi va shu joyda bitta o'yin bo'lganligi uchun va o'sha o'yin budapeshtda bo'lganligi uchun o'sha ramon sachi bo'lmaganligi uchun menimcha o'sha kichik ustunlik kichik shu ellik birga qirq to'qqiz jose mourinyo tomonida bilmadim olifa aka sizda qanaqa o'xshash fikrlar ya'ni teng imkoniyatlar teng bo'lsa kerak otabek aytgan ko'p fikrlarga qo'shilaman chindan maurinyo jamoasi endi tartib so'zini ishlatgan bo'lardimda masalan yarim finalda ikkinchi uchrashuvda ham aynan tartib evaziga g'alaba qozondi u yerda raqib o'sha statistikani ko'radigan bo'lsa ham juda judayam katta ustunlikka erishgan baya e, erishgan lekin o'sha avtobus qo'yilganda avtobus bo'lganda ham haligi hozir toshkentda paydo bo'ldiyu ikkita qismdan e, iborat igan garmonhkali avtobus shunaqa <laughs> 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 avtobus qo'ydi oddiy avtobus masina ya'ni bitta zarba yo'llagan Bun, buni ziddida yigirmatadan ziyod zarba edi ya'ni buni uddala mavurinyo o'sha interda interni ham ijodkorroq hozir ham romani tarkibiga qarasak ana shu debala bor boshqa futbolchilarni alohida o'zini olib qarasak kreativ futbolchilar lekin ulardan ham qanaqadir o'sha o'zini uslubini jangchilarini otabek aka aytganday legionni bitta askarini yasaganmi demak maurinyodan qo'rqishli joyi bor ammo man sevili haqida ko'proq gapirmoqchi edim nega chunki sevila juda qiziq masalan o'zi bu bu musobaqani ustidan kulishdi bu troll qilish yana bir marta finalga chiqish yana ham o'zi uchun eng yomon mavsumlardan bittasida chunki mavsumdi sevila la ligada uchinchi murabbiy bilan yetib keldida masalan lapitegi san paoli va mana endi mendel bar chiqarib yuborishdi orada o'zi sevila nimaga maqtangan o'sha monchi borku bu sport direktori yevropadagi eng omadli muvaffaqiyatli o'z sohasini egalaridan bittasi hisoblanadi romada ham ishlagan romada sal o'xshamaganu darvoqi ha lekin lekin san poli bilan topmadi u vaziyat o'zgargani yo'q sevili xavfli zona edi bordi ispaniyada xavfli zonada borayotgan mendilibar keldi no name demayman ispaniya chempionatini kuzatadiganlar bilishardi uni uniebard olib chiqqan saqlab qolgan shunaqa edi mana yaqinda o'zi ham aytibdi qiziq intervyu beribdi qanaqasiga man birdaniga mashhur bo'lib qolaman ey baribir bilan shuncha yil o'tkazganim yoki boshqa ham ishlagan shu jamoalarda ishlaganim men uchib ketadimi osmonga sevgilar bilan finalga chiqsam men dilibar bo'lib qolamanmi deb sal g'ash kelib gapiribdi bu qiziq shaxs o'zi jamoaviy o'yin qurgan lekin haligi total ustunlik bilan o'ynamaydi agar raqib topni olishni istasa berib ham qo'yaveradi to'p, top bilan bo'lganda maksimal imkoniyatlar yaratadi lekin avvalgi murabbiylarga qaraganda o'ta pragmatik emas yo'q pragmatik emas sam pauli yoki lopetegidan ham ko p ko, ko'ra ko, nima deydi yaratuvchanlik ko'proq de, tuyuladi manga chunki o'sha futbolchilar bilan natijani o'zgartirdida futbolchilarni ham yuziga tabassum qaytganga o'xshaydi hmm. bilmadim san pauli davri juda siqiq kayfiyat hukm surardi vilyada shunaqa endi u sa Paoli... ketishi ketganda aytdiku o'sha istefo bergandan keyin manga berilgan va'dalar bajarilmadi qishda u ko'p nimani kutgan edida nima transferlarni keyin o'shu jamoani boshqaruvida ko'p funksiyani o'ziga olishni istagan ekan man hozir shu tayyorlanib kelganda bitta tekshirib oldim shunaqa bayonotlar berganda shuning uchun u noto'g'ri tanlov bo'lgan muhimi vaqtni to'g'irlab oldi ispaniyada ham yevro kuboklar zonasiga qaytdi kurash olib bordi va hozir yana yevropa ligasini yutaman o'zi aslida yevropa ligasi finali bu o'sha sovrindan ham tashqari chempionlar ligasi yo'llanmasi nuqtai nazaridan muhimda shunisi muhim roma ham chempionlar ligasi yo'llanmaini qo'lga kirita olmadi italiya bilan italiya chempionatiumum yevro ya'ni uchinchi o'rindan ham past u vaziyatni baribir o'ngladida o'sha xavfli hududdankeyin ancha ko'tarilib oldi bir muddat hatto kurashish olib bordi ham xullas aytmoqchi bo'lganim chempionlar ligasi yo'llanmasi rakursdan qaralsa ikki jamoani qaysi biriga ko'proq kerak romaga ko'proq kerak lekin sevilya bermasa kerak osonlikcha hasan qanday o'yin kutyapsiz orif akam aytganlaridek ancha qiziqarli jang bo'ladi va sevilyaning allaqachon sevimli ligasiga aylanib ulgurgan ligani g'olibligini o'ylashimcha romaga berib qo'ymaydi roma qanchalik kuchli o'yin ko'rsatayotgan bo'lsada mavrunio bilan birgalikda baribir penaltilar seriyasigacha boradimi yoki asosiy vaqtda hal qiladimi men o'ylashimcha ko'proq sevilyaning imkoniyatlari yuqoriroq o'yindan o'yinga ochilyapti va finalni o'ylashimcha berib qo'ymaydi shu finaldan so'ng mavrino ketishi haqida xabarlar tarqaldi bu hal qilib bo'linganmish ichkarida faqat finaldan so'ng e'lon qilinadi shu shaxsiyat haqida mavrinoni go'yoki pastga qarab tushayotgandi lekin manimcha ro'madan ketishi uchun demak romadan ko'ra kattaroq bo'lgan klubdan taklif bor demak unda mavrino demak yana qaytyaptimi yuqoriga unaqa katta mutaxassislarda har doim takliflar bo'ladi bu nafaqat nada masalan o'sha karl ancheloti haqida ko'p gapirilardi karl ancheloti agarda shu batafsil qarasak bir payt radarlardan yo'q bo'lib qoldilar to'g'rimi o'sha karl ancheloi lekin qaytdi o'sha realga qaytganida real bilan karl ancheloti bir biriga judayam ikkita o'sha o's mos bo'lgan mutaxassis bilan jamoa joze murinyo haqida joze murinyo karyerasini pereзагрузka qildi faqatgina tottenhemda o'xshamadi boshqa klublarda deyarli barchasida deyarli emas barchasida qanaqadir unvonga titulga erishgan va biza ko'ryapmiz mana romada ham konferensiya ligasida g'alaba qozondi hozir esa yevropa ligasida final bosqichiga chiqdi va menimcha albatta katta takliflar tushadi lekin o'sha takliflarni u qabul qiladimi yoki rad etadimi vaqt ko'rsatadi chunki joze maurini ham tushunish kerak masalan shu psjga hozir har xil mish mishlarga ko'ra psjga psjdn taklif tushdi psjga borsa o'xshaydimi yoki yo'qmi shaxsan menimcha o'xshamasa kerak chunki psjdagi futbolchilar anavi stimul degan narsaga muhtoj emas kerak lekin o'sha joyda uslub bo'lishi kerak qanaqadir tizim bo'lishi kerak bu asosiy muammo psjda lekin psjni taklifini ham qabul qilish mumkin menimcha hozirgi kunda roma yaxshi variant endi ideal emas balkim o'sha eng yaxshi variantlardan biri chunki hozirgi kunda o'sha haseb gvardiola keyin kim yurgin klob keyin o'sha yosh qanaqadir'ha mutaxassislar paydo bo'lyapti ularni orasida shaxsan men joze mourinyoni masofaga distansiyaga deyiladiku ko'rmayapman ha kubokda gap yo'q o'sha bitta ikkita uchrashuv biza mana ko'ryapmiz yevropa ligasida ham bitta o'yinda mag'lub bo'ldi keyingisida g'alaba qozondi bu degani bitta o'yinga qanaqadir motivatsiyani tayyorlab gapirish mumkin masalan haseb gvardiola jamoasi to'qson ochkoni to'pladi aniq bo'ldi chempion bo'ladi deb aniq hammaga bo'ldi lekin nastroy qiladi lekin eng muhimi unda konsept bor qanaqadir idealar g'oyalar bor jozu murinyani futboli en yigirma yil oldindik emas chunki o'sha chelsi zo'r edi stamford riii birinchi chelsisi keyingi jamoalarni qarasangiz interga qarasangiz yoki hattoki o'sha realga masalan kimdir aytadi realni 'sha jadvalga qarang nechta gol urgan ha lekin o'sha golidan qanchasi pozitsion futbolida emas qarshi hujumlarda urilgan ao'sha di digdi gol bu baribir joze murinini uslubi u o'zgarmayapti romaga kelganida birinchi o'sha yarim yil yarim yil emas uch oy davomida yangi g'oyalarni man ko'rdim lekin o'ynayapti natija yo'q joze mouriniga bunaqa futbol kerak emas unga eng muhimi natija agarda o'n bitta odam jarima maydoni ichida yotib olsa lekin biru nol yutsa bu joze muriniga mos keladigan futbol yurgin klopka yo'q haseb gvardioloda ham teskari boshqacha ora sizga maurinyoni o'yini yoqmaydi uslubi ha endi o'zi manimcha maurinyoni aynan uslubi ko'pchilikka yoqmasa kerak titul qo'lga kiritishi ma'qul keladi o'tgan yili konferensiyalar ligasi finalidan avval chempionatda ishlar deyarli bu mavsumdai ketayotgan bir vaqtda u jurnalistlar <laughs> bilan urushib ko'p haligi matbuot anjumanlarida savollarga bir <laughs> to'g'ri javob bermasdan e'tiborga <laughs> tushdida asabiylashayotgan konferensiyalar ligasini yutib oldi hozir mana yana finalga chiqdi va yana doimgi bayonotlarni beryapti lekin bayonotlari yarashishi boshladia o'ziga ya'ni aytdiki faqat tottenhemga o'xshamagan chunki ular man bilan yaxshi muomala qilmagan yagona jamoa degan endi bu absurd to'g'risi ya'ni bitta titul qo'lga kirita olmagan joyini ham gap manda emas edi gap rahbariyatda edi deyish noto'g'ri baribir mavrinoga taklif haqida so'radingiz o'zi taklif bo'lsa manimcha ketsa kerak psjmi yoki saudiyami ikkita variantni ko'rdim man ham tushayotgan masalan ikkalasi ham katta pul evaziga faqat psjni otabekka aytgan fikrni bir biroz davom ettirgan bo'lardim masalan psjda ha motivatsiya kerak o'sha futbolchilarga stimul keraku hozir psj yozda o'zgaradida messi ketadi ko'p ehtimol neymar ketadi ko'p ehtimol agar mubapeni o'zi qolsa uni atrofida haligi sal oldinda ham harakat qiladigan pressingda ishtirok etadigan futbolchilar keladida o'sha futbolchilarni endi kim olib keladi yangi bosh murabbiy olib keladi mai olib kelsa yaxshi jamoa tuzishi mumkin saudiya variantini ham ko'z yumib tanlab yuborishi mumkin chunki uyaladigan joyi qolgani yo'q hozir ronaldu bordi hozir saudiya shunaqa ishlayaptiki biz faqat ronalduni atrofida ko'rib qolyapmiz aslida u eng yaxshi hakamlarni ham chaqirgan eng yaxshi qanaqadir futbol ichida ilmiy yondoshib qanaqadir qatar qildiyu bir akademiyalardan boshlab u hozir endi haligi tashkilotchilik jihatdan shunaqa yo'naltiryaptida biz faqat ronaldo bilan chalgib qolyapmiz mana messi benzema bilan lekin aslida juda ko'p nomlar u yoqqa ketyapti shuning uchun maurinioda muammo bo'lmaydi ishdan hech qachon chunki hayotdagi masalan hayotdagi emas u bilan umuman solishtirib bo'lmaydigan ba'zi murabbiylar bor bitta yuqori ko'rsatkich bilan uzoq o'n yillar davomida tortib yuradida o'sha masalan finalga chiqqan beniis mana beniis o'sha deylik liverpul va valentiyami o'sha ikkita muvaffaqiyatidan keyin deyarli hech narsaga erishmaganda lekin uzoq yillar davomida top klublarda ishlab keldi keyipasayish bo'ldi lekin o'n yil kamida o'n o'n ikki yil uni o'sha katta bagajni o'sha yig'ib olgan bagajni tortib yurdi mavrino desa ikkita umriga yetadigan bunaqa bagaj bor shuning uchun hatto ishi o'xshamagan taqdirda ham unga haligi bozorda taklif bo'ladi debai maydonga tushmasligi so'roq ostida ekanligi aytildi bu qanchalik seziladi dibaa tushmasada roma baribir yaxshi o'yin ko'rsatishga harakat qiladi mavrinio ham albatta ketishidan ketishi yoki ketmasligi ham bu finalning natijasiga bog'liq deb o'ylayman va e, mavrino katta ehtimol saudiyadan tushayotgan takliflarni rad etishdi degan yani, xabarlar tarqaldi va bu o'yinni natijasiga ko'ra mavrinoga keladigan yani, takliflarning ko'lami yanada kengayadi yoki nisbatan e, kamroq bo'ladi dibala qanchalik hozir muhim romada bu eng muhim o'yinchilardan biri chunki o'sha kreativlik bizda aytamiz endi romada bor pozitsion futbol albatta lekin shunaqa nima desa bo'ladi sitida doim to'qson foiz pozitsion futbol romada sal boshqacha bu standartlar avvalam bor o'tgan mavsumda standartlarda nechta gol urgan bu mavsumda sal balkim standartlar 100 foiz natijani ko'rsatmayapti lekin o'sha qanot juda yam kuchli bu o'ng qanotni chelik chap qanoti spina solomi lekin dibala maydonda bo'lganida biza ko'ryapmiz yo'q bo'lgan joyda gol urib ketyapti va jamoani eng asosiy o'sha to'purar aynan paulo debalo no, uni kichik jarohati kichik emas jarohati bor edi hozir qanaqadir o'sha formasida emas lekin menimcha bugun asosiy tarkibda emas zaxirada maydonga tushishi mumkin va agarda anvi ruscha deyiladiku перевернул igru shunaqa iborani ishlatsam agarda shu romada qanaqadir qiyinchilikka uchrab qolsa o'sha hisobda ortda or bo'lsa o'zgaritishi mumkin chunki paulo debala aynan o'sha romaga juda yam mos keldi bir biriga yaxshi tushdi va o'sha larensi peligrinya uni ham hozir bugun asosiy tarkibda maydonga tushadimi yoki yo'qmi savollir chunki ham u assistlar bo'yicha jamoani yetakchisi temi abrahom bu mavsumni o'tgan mavsumdek o'tkazmayapti lekin temi abrahom peligrini va dibal uchalasi bo'lsa bu degani uchalasi yo'q bo'lgan joyda gol urishadi uradi katta ehtimol bilan a sivil esa o'zi ham o'ynaydi raqibiga ham beradi chunki masalan kim raqiblar bo'lgan o'sha psv игровик manchester yunayted ha xuddi shunaqa desa bo'ladi chunki erik teha ham biza ko'rdik masalan agarda pragmatik bo'lganda ikkiyu nol bo'lganida to'rt nol qilib qo'yardi bemalol ramon anaqa borardi ikkinchi tarkib bilan ikki ikki bo'lib qoldi o'sha joyda yuventus bilan endi yuventusni bugun gapirsak sal chatoqda o'yin pozitsionni ikki yil davomida man ko'rmayapman umuman shunaqa rasvo sevila ularga qarshi biz ko'rdik qanaqa o'ynadi va lekin Juventusda vaziyatlar o'ta ko'p edi bitta o'yinni o'zida juda ham ko'p edi va roma o'sha agarda shunaqa vaziyatlar bo'lsa yuventusga nisbatan manimcha o'sha temi abraham bo'ladimi Dybala bo'ladimi Pellegrini foydalanadi va Dybala roma uchun bu hujumga juda ham katta futbolchi va yana bir <laughs> fakt manimcha bugungi o'yinda agar roma g'alaba qozonsa shomurodov ham oltin medal oladi shu savol bermoqchi edim man izladim izladim topmadim guruh bosqichida bitta gol urgan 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 olishi kerak ana aasm chunki har holda holdakansl oldiku ikkita chempionatda oldi oltin medal endi to'g'risi bu yoqimli bir fakt bo'ladi lekin bizga eldor o'sha yerda o'ynab finalgacha borgani yaxshiroq edi hozir chunki darvoqea endi hozir mana eldorni esladikku mayli roma bugun finalni o'tkazib oladi yutadimi yutmaydimi bilmayman yutsaku osha yaxshi siz aytgan voqea tufayli lekin haftani oxirida roma bilan spetsiy o'ynaydi bu o'yin spetsiyaga qolish uchrashuvi end romaga hech narsani anglatmasligi mumkin roma uchun ham yevropa ligasi yo'llanmasi masalan bugun finalda yuta olmasa kelasi mavsum konferensiyalar ligasiga tushib qolishi mumkin shunaqa nyuyanslari bor qiziq bo'ladi eldorni kuzatish o'zi aslida eldor mavzusi biz hozir bu finalga boshqacharoq yondashayotgan bo'lardik masalan umuman boshqacharoq hozir romada deb yondashamiz marino bo'lgani uchun gaplashamiz aslidarom bo'lardin romamiz bo'lardi qarang konferensiya ligasini qo'lga kiritdi agarda roma g'alaba qozonsa medal ol oladi keyin chempionlar ligasida yo'l oladi kim biladi balkim joze morini ketsa eldor shomurodov qolsa keyingi mavsumi balkim o'sha chempionlar ligasida ham guruh bosqichida ishtirok etishi mumkin nasib etsa chempionlar <laughs> ligasiga o'tamiz katta afisha manchester city inter hop bermoqchi bo'lgan savolim ho'p city nihoyat eng nufuzli yevro kubokni yutib shu negativ heyterlar tomonidan katta jamoa sifatida tan olinadimi manchester city o'ylashimcha bu galgi mavsumda gali keldi deb o'ylayman shuncha premyer ligani ham yutdi va qiyin vaziyatdan arsenaldan o'tib ketgan holatda titulni qo'lga kiritdi muddatidan avval va bu gal o'ylashimcha anchagina kuchli bo'lgan va har doim qiyingina raqib bo'lib kelgan real madridni chiqarib yubordi va o'ylashimcha interga qarshi o'yin nisbatan realga nisbatan osonroq o'tsada lekin manchester siti bu gal g'alaba qozonadi deb o'ylayman Uh, savolingizga javob uh, no birinchidan heyterlar har doim bo'ladi bugungi kunda ronaldoni no heyterlari bor va messini no heyterlari bor ikkalasi ham o'ta kuchli o'ta ajoyib bu yerda ham bu yerda ham heyterlar bor sitida qoladi heyterlar endi kim g'alaba qozonadi man bilmayman lekin siti tomonida o'ta katta ustunlik nimaga desangiz o'yin jihatidan biza ko'rdik qanaqa sity nafaqat apl da chempionlar ligasida ham qanaqa o'yin namoyish etmoqda himoya zo'r hujum erlin holand kevin debruni fantastik formada hammasi va uh, hase gvardiolo ammo uh, interni imkoniyatlari bu birinchidan uh, simon inzagi qatoriga yettita finalda g'alaba qozongan va yana bu bitta o'yin va yana bu o'yin Uh, istanbulda bo'ladi uh, uh, so. uh, bu degani uh, masalan citini qarasak mehmonni biri bir rb lepsiga qarshi bavariyaga qarshi realga qarshi va o'yin jihatidan rb lepsi birinchi o'yinda ikkinchi taymda g'alaba qozonishi ham mumkin edi bavariyada imkoniyatlar bo'lgan real bilan endi durank menimcha o'sha adolatli hisob ammo bu etiqatda emas city of manchester emas bu qo'shimcha uh, omil va shu joyda inter tarkibida masalan o'sha lautara martinez bor ha argentina termasida o'xshamayapti lekin inter tarkibida mana topurar edin jeka bor katta tajribaga ega bo'lgan futbolchi va manchester sitini endi biladigan futbolchi desam noto'g'ri bo'ladi lekin sitida o'ynagan bundan tashqari bir ikkita o'sha katta tajribaga ega bo'lgan futbolchilar bor va hozirgi kunda u inter formasi yomon emas o'nta o'yinda to'qqizta g'alaba o'sha napaliga yutqazdi qolgan o'yinlarda kim bo'lsa ham inter masalan man interga ishonmaganman man o'yladim binfika interni anaqadan chiqarib yuboradi chunki o'yin jihatidan lekin inter eng muhim pallada zo'r formaga o'sha chiqdi lekin sitida ham xuddi shunaqa narsa hasev gvardiolani asosiy muammolaridan biri kimdir deydi lionel messi yo'q bo'lganligi uchun chempionlar ligasida g'alaba qozonmayapti lekin asosiy muammosi sentyabrdan martgacha deyarli 90% futbol mutaxassislar manchester City ga uh, yoki manchester city emas hasev gvardiolaga favorit uh, anaqani berishardi bavariyada bo'lardimi aynan martdan boshlab inqirozga tushardi City. o'sha katta o'yinlarda bu gap uh, natijada emas o'yin jihatidan gapiradigan bo'lsak o'sha bavary uch marotaba uh, yarim finalda qoqildi manchester siti bilan chorak finalda o'ta olmagan o'sha kim leon bo'lgan hurmat saqlagan tarzda boshqa shunaqa shu katta grand bo'lmagan klublarga hozir esa siti uh, mavsumni boshida qanaqa o'ynagan ko'p kim arsenalga birinchi o'rinni aytgan keyin arsenal mayli ko'ramiz kim bilan o'ynaydi arsenal o'sha katta grandlarga qarshi katta klublarga qarshi yaxshi natijaga erishganidan keyin ko'p kim ke, arsenalga oже ishonchi bildirishni boshladi to'g'rimi siti eng muhim pallada zo'r formaga chiqib oldi shu joyda katta ustunlik shaxsan men uchun sity tomonida endi saksonga yigirma desam bu degani yutadi no, yetmishga o'ttiz no, ну bitta o'yin masalan inter yutsa g'alaba qozonsa man nafaqat man uchun sensatsiya bo, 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 bu bo'lmaydi bu даjе kutilmagan natija aytolmayman chunki bitta o'yin bitta o'yinda har xil xil natija bo'lishi mumkin va endi hasan gvardio har doim raqiblarni haqida zo'r gapiradi ijobiy fikri bildiradi sizlar italiya jamoalariga qarshi finalda o'ynab ko'ringlar dedi bitta 'shu matbuot anjumanida lekin italiya jamoalar oi qolmagan o'sha eski eski biza aytamizku italiya futbol qani o'sha italiya futbol inter futbol. portugaliya futboli balki o'sha mana romada ha qo'shilaman qolganlar igraviklar igraviklar napoli qarang nima qilib tashladi igrovikar shu joyda bilmadim н cityda o'ta katta ustunlik inter nimani hisobiga yutishi va holmanni to'xtatishi mumkin tomondan qaraylik inter o'ziga berilayotgan baholardan kattaroq jamoa masalan hozir otabek o'ta katta ustunlik de soizlarni aytdilarku menda ham ustunlik manchester sitida ko'pchilikda shunaqayu va o'zi bu manchester city masalan zamonaviy futbol tarixidagi eng kuchli jamoalardan bittasi mani nazarimda o'yin jihatdan faqat o'sha barselona gvardiolani barselonasi yoki orada enriki barselonasi ko'rish mumkin nimani gapirayotgani tushunamiz real ketma ket musobaqada g'alaba qozongan bo'lishi mumkin real isbotlagan fakt o'laroq isbotlagan lekin haligi bu uslub gvardiola o'zi qurgan uslubda bir necha jamoalarni cho'qqiga olib chiqqan bo'lsa tizim buni o'sha barselonani ikki ming o'n ikkinchi yildagi holati bilan solishtirsa bo'ladi lekin interga juda past baho berilyapti deb o'ylayman interda haligi xuddi manchester sitini hozir otabek a ta'riflagandek o'sish dinamikasi kattaroq hatto masalan chindan bahordan avval ko'pchilik ishonmayotgandi inter jamoasi o'sha chempionlar ligasi yo'lini bu tomondagi har holda eng kuchli jamoa emas edi naplini aytishayotgandi e mana benfia dan hatto shga ishonmagandim deyaptilar endi de, uh, bu yerda inzagi futbolchilarni eng kerakli vaqtda haligi ham jismonan ham ruhini tiklab oldi masalan kimda o'zgarish bo'ldi lautaroda jahon chempionati va jahon chempionatidan keyingi bir necha oydagi lautaro boshqa futbolchi hozirgi lautaro bu konta davridagi uh, bir futbolchiga aylangan hujumchiga aylangan va lukaku ham bu ikkalasi aynan o'sha antonio konte bilan italiya chempioni bo'lgan mavsumda yevropaning eng yaxshi juftligi hujumda bo'lganku fakt to'laroq ikkita hujumchilar o'ynaydigan tizimda eng yaxshisi bo'lgan hozir ham eng yaxshisi shu ko'proq zaxirada yo'q asosiy o'yinlarda katta yo'q hozir o'zgartirib tushiryapti masalan asosiy tarkibda ham s maydonga tushgan o'yinlar bor jeko bilan erkinroq masalan tanlov mavjud lautaroda ham bo'ldi lautar ham zaxiraga soldi hozir interda hatto gvardiolodan ham ko'proq tanlov bor chunki unda markaziy nuqtada ham tanlov uchta futbolchi qo'yish kerak bo'lsa to'rtta bor brozovich mixitaran barella va yana <coughs> olxon to'rtta to'rttasini qo'ya olmaydi odatda bittasini saqlab qoladi nima kimdir aytgani ki bizni studiya ko'rsatuvlarimizdan birida hamma oxirgi chempionlar ligasidagi o'yinlariga nazar tashlasak har xil yarim himoya o'ynagan bitta futbolchi boshqa o'zgarib turganda qayedadir mixitarani zaxiraga olib qo'ygan qayerdadir brozvichni demak bunda haligi imkoniyatlar ko'p maнеvr qilish uchun imkoniyatlar ko'p qanot himoyachilari sitini ra, avvalgi raqiblariga bunaqa emas edi bunda o'sha ikkita qanotni laterallari haqiqiy hujumga moslashgan futbolchilar hisoblanadi va siti hozir mana e, tamomillay boshqa sxemadagi jamoa bilan o'ynaydi uch besh ikkini bu ishlaydigan uch besh ikki kimlardir qaysidir jamoalarda to'rttaga tushib oladida baribir bittasi yarim himoyachi bo'ladi pozitsion yo'q bular himoyachi va oldinga chiqadigan himoyachilar o'sha dumfri ham darmian ham ayniqsa e, uda e, juda qo'shdi mavsum e, eng yaxshilaridan bittasi shuning uchun gvardiolo hozir o'ylashi kerak agar gvardiolo o'zini o'zi mag'lub etib qo'ymasa nimadir o'ylab topib masalan stons bilan hozir liverpulga qarshi uchrashuvdan beri stonsni tayanchga rodrini oldiga ko'tarib o'ynayapti eng katta o'zgarishi bo'ldi bu topilmaku hali yangilik gvardieolo taqdim etgan yangilik rodri bitta o'zi qolib ketgandi fernandinodan keyin stonsni ko'tardida buni ishini sal yengillatdi lekin ortga ham qaytib o'ynayapti stolns hozir bu sal ishlamasligi mumkin chunki ikkita qanot bu yerda yaxshi faolroq realdan faol aniq realni eng zaif nuqtasi bu qanotlari edi qanot shu futbolchilar ndi vinger vinisiu bo'lgani uchun ko'zimizga ko'rinmadi lekin tasavvur qiling bitta dumfrisga o'xshagan yoki dimarkoga o'xshagan real futbolchisi bo'lgan yordam bera oladigan oldinda o'sha vingerga yordam bera oladigan bu yana ham qo'shimcha bo'lardi shuning uchun man o'ylaymanki yaxshilab bosh qotirish kerak bo'ladi va shu bosh qotirishi natijasida o'zini o'zi yengib qanaqadir bir yengillik topmasa masalan chelsiga chelsiga qarshi finalda u tayanchsiz o'ynagandi hujumchisimarkaia endi hujumchi u vaqtda bo'lmagan o'zi bunday olib qaraganda hozir holland borku lekin o'shaning uchun man o'ylayman juda qiziq final imkoniyatlar teng emas sitida kattaroq lekin juda katta emas masalan teng o'yin deb haligi qanaqadir intriga yasamoqchi emasmanku ammo men interdan ko'proq narsani kutyapman ko'pchilik kutayotgandan <laughs> ko'ra <laughs> angliya klublari qilish qiyinroq faqat bir marta shu to'qson to'qqizinchi yil emyu uddalagan unda ham qandaydir bir dramalar mo'jizalar bilanda bu yil city yaqin turibdi e, ammo oldinda ikkita final bor xo'sh uchinchi e, iyundagi angliya kubogi finali qanchalik ta'sir qiladi chempionlar ligasi oldindan menimcha o'sha yunaytedga qarshi o'yinida sitiga qiyinroq bo'ladi inter bilan solishtirgan holda endi hattoki unitedga mag'lubiyatga uchrasa ham menimcha gvardiolo endi hech qanaqa bosim yo'q gvardioloda hattoki o'sha yana finalda mag'lub bo'lsa interga qarshi menimcha o'sha hozirgi kunda uh, gvardiologa teng murabbiy bormi no misol istefoga chiqarishsa uni o'rniga kim olishadi gvardiolo o'ta ajoyib murabbiy va shu joyda har doim matbuot anjumanlarida ham aytib o'tadi nima uchun U, yagona murabbiy istifoga hali chiqarilmagan yani, o'zi ketgan barselonadan bavariyadan manchester citydan chunki juda uh, yam zo'r ko'rsatkichlar o'sha masofada ajoyib uh, ko'rsatkichlar bu ikkita final unatedga qarshi menimcha qiyinroq bo'ladi chunki bu manchester derbisi yunatedga unvon kerak erina uh, gvardiolo bilan birga ishlagan bavariyada u uh, asosiy jamoada ishlaganida ikkinchi jamoani boshqargan ko'p nimani biladi va konseplar aytolmayman bir biriga o'xshaydi lekin erikinhaga har holda o'sha vektori bor mana orab hozir aytib o'tdi bitta jihatini bavariyada qatoriga to'qson to'qqiztao'ta o'yinda har xil boshlang'ich tarkib bilan maydonga tushirgan futbolchilarni tasavvur qiling hozir chorak finaldan boshlab bitta sxema o'sha uch ikki to'rt bir man oldin ko'rmaganman bu sxemani endi eshitganman lekin ko'rmagan lekin u ham gibrid sxema chunki to'p bilan bitta sxema bo'ladi to'psiz ikkinchi sxema bo'ladi ha bu bu bir ikkinchidan sxema sxemaga masalan bizar aytamiz to'rt to'rt ikki bu himoyaviy sxema to'g'ri lekin to'rt to'rt ikki bilan hujumkor futbol ko'rsatish mumkin bu masalan o'zi sxema yoki himoyaviy yoki hujumkor sxema bo'lmaydi uni futbolga qarab va hase gvardiolo masalan bu mavsumdan boshlab hali pragmatik futbolni ham ko'rsatmoqda qanaqadir o'sha uh, masofada qanaqadir o'sha uh, paytda himoyaviyroq yoki to'pi berib qo'yadi gvardiola shu jihati bor agarda o'ziga qanaqadir rebus o'ylab topmasa o'sha masalan o'sha manchester united to'rt ikki uch bir sxemada o'ynasa misol menimcha ustunlik kichik ja katta emas lekin siti tomonida yutqizsa manimcha interga qarshi bu hech qanaqa bo'ladi u резко qila oladi uni falsafasi mutlaqo boshqa menimcha as gvardiola u aynan o'sha futboldan mazza qiladigan murabbiy va futbolchilar shunaqa qiladi ha bu mavsumda o'zgargan chunki mana man esimda ham yo'q bavariyaga qarshi to'ppa berib qo'ydi realga ham ikkinchi taym birinchi taym bo arsenalga ham bergan arsenal, game, a, arsenal man arsenalni ko'rmaganman просто ko'rgan futbollarni aytmoqcdaman berib qo'ydi to'pni keyin gol urdi qarshi hujumda ho'zi gvardiola bavariyaga kelganida futbolchilarga o'sha taqiqlagan o'rta masofadan o'rta o'rta masofadan zarba berish mumkin emas tasavvur qiling bu nemis futbolchila ularda hammasia kross bo'ladimi shvanshtager qirq metrdan gol uradigan ularga shunaqa degan keyin bitta harakat ikkita harakat pas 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 hozirgi siti uh, qanaqa har xil variantlar bor o'sha гибридны sxemalar ham bor agarda o'sha orif aytganidek o'ziga genialni sxemani o'ylab topmasa o'sha спокойны chiqsa o'sha man masalan biza bilamiz to'qson foiz menimcha orafham qo'shiladi hozir interni agarda hamma futbolchilar o'sha uh, jarohatsiz bo'lsa kim maydonga tushadi desa to'qson foizga topadi tarkibi balkim yoki brozovich yoki mitara savoli bo'lishi mumkin qolgani hammasini gapirib beradi i muhimi to'qson to'qqiz foiz sizga sxemani gapirib beradi uch besh ikki bo'ladi deydi lekin gvardiola masalan bu mavsumda biza ko'ryapmiz o'sha uch, uch ikki uh, to'rt bir lekin hozir aniqmi o'sha sxema tushadi 70 foiz faqat beradi okay, yoki ellik yillik nima bo'ladi hech kim bilmaydi bir kun qolganda ham o'zgartirib oladida bir kun emas bir soat qolganida shunaqa bor shu to uniedshunisi bor va bu tomonda interda shu joy plyus yunaytedda uh, shu joyda plyus va interda ya yana bitta plyusi bor endi bu shunchaki kinoya uh, ikki ming o'n uchinchi yildan boshlab chempionlar ligasida finalida o'sha xorvatiya bo'lgan futbolchi yutadi bu yerda brozovich bor sitida uh, hech kim yo'q yo ketma ket qarang faqat shu xorvatiya xorvatiya futbolchilari kim oladi yo'q o'zi bunaqani braziliyalikbianh ikki ming oltinchi yildan beri ha berihao' otabek aka fikrlariga qo'shilaman manchester unatedga qarshi uchrashuv qiyinroq bo'ladi chunki bu yerda o'ziga o'xshagan jamoa bilan o'sib kelayotgan jamoa bilan o'ynaydid masalan tenhak qisqa muddatda baribir shakllantirdi jamoani va sitidan ko'ra yunayted ko'proq kerak va uh, kayfiyatga ta'sir etishci degan gapni ma endi uh, man bilmadim qiyinlanaman javob berishga Guardiola maksimalist futbolchilari maksimalist uh, masalan yutqizgan taqdirda ham endi yutqizishi ehtimolini masalan ko'rib chiqadigan bo'lsak manchester manches, yunited manches, interga qarshi o'ziga kela oladi deb o'ylayman faqat jismoniy holat bir hafta ro'l o'ynab qo'yishi mumkin d o'zi aslida to'rt kun besh kunda tiklab olinadi tikla eng muhimi jarohatsiz o'tib olish masalan hal qiluvchi kalit futbolchilari jarohat olmasligi kerak shunisi borda masalan inter optimal formada yetib kelishi mumkin oxirgi uh, turni o'tkazib olsaesanmon u ham masalan oxirgi turda hal qilib bo'lingan masalan oxirgi uh, tarkibni tushirib yuborishi mumkin mm. uh, inter o'zini kubogini yutib oldi shuning uchun sal gvardiolada qaltisroq vaziyat ya'na u shunaqa ko'rsatma berishi kerakki ehtiyot bo'lib o'ynashi kerak futbolchilari kazimirov bor jamoaga qarshi o'ynaydi shuning uchun aytmoqchimanda ya'ni to'qnashuvlar bo'lsa kerak har holda derbi jarohatlardan eson omon chiqib olish birlamchi maqsad man o'zi gvardiolani mana shu otabek kani fikrlaridan keyin bitta narsani o'ylab qoldim gvardiola baribir endi raqobathisizda hozir dunyo futbolida masalan shu yil o'laroq raqobatcisiz o'zini darajasida aysterilar klob unga harakat qilib ko'rdi premyer ligada endi anchilotii solishtirmaymiz anchilot dedanlar boshqa haligi boshqa shaklda ular boshqa dunyo gvardiolo o'zini bir olamida bitta hozir unga hech kim yaqin kelmayapti o'zini shogirdlarigina yuribdi mana tenha bittasi arteta boshqa boshqayu lekin shunda ham odam raqobatchisiz qolib ketganda o'zgarishi qiyinda bu o'zini o'zi o'zgartiryapti manga birinchi nahot shu gvardiolo degan o'yinim bu atletko madridga e qarshi o'tgan mavsumda chempionlika xuddi aleto madid atletio madridni yoqib olganda bu nonsens bunaqa bo'lishini umuman kutmaganman atletiko madrid qanaqa o'yna o'ynashi kerak bo'lsa shunaqa o'ynaydi to'pni haligi raqibga berib qo'yib maydon markazini ushlab qo'pol o'ynab qaysidir momentlarda asabiylashtirib gvardioloni o'zi ham simyonaga aylanib qolgan bu dahshat insonni shaxsiyatini ko'rsatib beradi mana holandni olib keldiyu daholar nega daho bo'lib qolaveradi uzoq davr mobaynida qachonki ular o'zini o'zgartirishdan uyalmasa o'zini xatolarini tan olsa masalan holand nega keldi ehtiyoj bor edi shu hujumchiga uni tanqid qilishardi sani futbolchilaring faqat shu ochuq darvozagacha borishi kerak yo'q mana dunyodagi eng zo'r straykerni olib keldi va unga masalan aguero bilan bo'lgan ishini qilmadi uni haligi orqaga o'tib o'zini tizimiga kirgizib yubormadi sal Iı, erkin qo'yib berdi natijada holand birinchi mavsumni o'zida angliya chempionati rekordlarini yangilab tashladi boshqa boshqa hozir siti City, o'tgan yilgi sitidan kuchliroq yi ko'rinyapti holand hisobiga va bu aslida gvardiolani xizmati shuning uchun man har qanaqa imkoniyat paydo bo'lsa uni maqtayman gvardiolani chunki e, shu maqtovga loyiq futbolni bugungi fut, dunyo futbolini juda katta bir o'zgartirgan insonlardan bittasi bu final bo'yicha oxirgi savol mabodo siti chempion bo'lsa bu oltin topga qanchalik ta'sir qiladi holand kurasha oladimi messi bilan ovozlar sonida albatta lekin menimcha eng katta eng katta deyiladi omil bu jahon chempionati o'ta katta ehtimol bilan messi olib ketadi chunki messi jahon chempionatida qo'lga kiritdi messini ijtimoiy tarmoqlarda nechta obunachilar bor besh yuz milliontami bu katta bu o'ta katta narsa bu degani o'sha ular ham ovoz emas qanaqadir o'sha влиять qilishadi o'zini anaqasi bor shu joyda holand menimcha hattoki holandga nisbatan balkim endi hozir sal noto'g'ri bo'ladi lekin mana ikki oy uch oy oldin bape hoandga nisbatan ustunroq edi chunki bapeni shaxsan men shunaqa finali ko'rmaganman bape finali uzr lekin yori yubordi anrel saksonichi daqiqadan keyin mana bir ikkita Uh, mutaxassis yevropa mutaxassislari savol berishdi bape nima qildi <laughs> <laughs> final deaytim yo'g'e nima qildish final shunaqa man finalni ko'rmadim bape o'zi finaliga shu oltin topga anaqa bo'lishi kerak edi nomzodlardan biri menimcha messi ilib ketsa keragi yo'q endi ilib ketmaydi ilib ketsa bu ilib ketadi а так messi reytingda messi birinchi anchadan beri man o'ylashimcha ham holand uh, manchester City chempionlar ligasini yutadimi yoki yutmaydimi kamida 3 talikda bo'ladi davogarlar qatorida oxirgacha ham 3 talikda qolsa kerak va yutsa qaysidir ma'noda yaqin keladi lekin katta ehtimol e, messiga beriladi deb o'ylayman holandi fantastik o'yin ko'rsatsa-da, gollari ko'p ursa-da, chempionlikka sababchi bo'lsa-da, men o'ylashimcha e, jahon chempionatining dekabr oyiga ko'chirilishi o'tgan yilgi noyabr dekabr oyiga ko'chirilishi holand uchun bu yilgi natijalarga nisbatan omadsizlik desak ham bo'ladi mavsum o'rtasidagi endi o'zi hazil gap borku messi nafas olib tursa oltin to'pni oladi shunaqa hazillashishyaptiku raqobatda katta ustunlik messida o'zi reytingda ham mana o'zingiz aytdingiz ustunlikka ega boshqa boshqa jahon chempionati baribir to'rt yilda bitta o'tadi va fenomenal bo'ldida messi jahon chempionati bo'ldi argentina zo'r o'ynadi messi bir qismi bo'lmadi argentina yomon o'ynadi messi olib chiqib ketdi hmm. masalanda to'g'risi messi chempion qildi u qahramon shuning uchun holandni uh, aybi deydiyu uh, aybi u, u norvegiyada tug'ilgani shuning uchun qiyin bo'ladi jahon chempionatlari xalqaro musobaqalar bo'lgan yillar yevropa chempionati deylik jahon chempionati bo'lgan har ikki yilda bir to'g'ri keladida endi baribir bir gali yevropa bir gali jahon chempionati bu kurashga kirishga qiyin bo'ladi lekin agar o'sha soyadan ham chiqib ketib nima qilsa qo'lga kiritsa demak bu uni kuchliligini isbotlaydi hozir oltin to'psiz ham holand endi kirish qilyapti ikki minginchi yilda tug'ilgan bo'lsa yigirma uch yosh yigirma uch yoshda lekin messi olgan yuborsa ham bo'lardi endi lekin jahon chempionati baribir bosib ketadi bosib ketadi tushunarli ho'p uchinchi darajali turnir yevropa konferensiyalar ligasi vest hem feorentina ikkala jamoa ham chempionatda ishi yurishmadi bu yil vest him masalan jon saqlash uchun kurashdi apelda fiorentina ham o'tgan yillari yevro kuboklar zonasida turaredi bu yil pastroqqa tushdi ikkalasini ham umidi shu turnirdada qandaydir hop bunda qanaqa bir ustunlik bormi jamoalarda bilmadim menimcha ellik ellik agarda vesthimni gapiradigan bo'lsak vesthimda o'zi odat shunaqa bir marsum, mavsum ajoyib o'ynaydi kuboklarda bo'ladi keyingi mavsum o'sha o'n yil man kuzataman vesthim keyingi mavsum inqiroz keyin yana yaxshi buramini almashtiradi yaxshi o'ynaydi o'sha kurashadi keyin yana inqiroz va bu mavsumda endi biz david moys anaqasidan kutgan edim shaxsan men fiorentinani gapiradigan bo'lsak bu joyda roka komissiyani aytishim kerak Fiorentina feorentinoni prezidenti bilasizmi bugungi kunda murabbiylarga o'sha ishonch yoki vaqt berish juda ham muammoga aylandi o'sha vinchenti fiorentina juda ham yomon boshladi mavsumni u uh, oxirgi o'sha izon bo'ladiku o'sha joylarda yurgan fiorentina lekin u vinchenti italiyanni istifoga chiqarmagan nimagadir unga ishongan ha vlaxovich ketdi keyin qatarda o'zini ajoyib abrabat ko'rsatdi uni barselona chaqirdi yunayted chaqirdi qoldirdi man ikki ming yigirma uchinchi yilda fiorentina seriani eng zo'r jamoalardan biri eng zo'ri bo'lmasa o'sha to'plagan ochkolar va shu uchun hozir birinchi o'ntalikda fiorentina boshida o'sha o'n besh o'n olti o'n yettinchi o'rinlarda edi va fiorentinada bu teskari bo'lib qoldi o'yinga keladigan bo'lsak vichei italiyadada hech qanaqa tajriba yo'q umuman o'sha murabbiy tajribasidan kelib chiqqan holda yo'q lekin devid moysa man hozir eslayaiolmayapman qanaqa kuboklarda yutgan umuman bir biriga menimcha teng jamoa bir birida o'zini plyuslari bor bir birida o'zini minuslari bor lekin ikkalasi ham igrровикlar bularda ham hujumlar bo'ladi bularda ham bo'ladi skamaka bor italiya chempionatini yaxshi biladigan vest ham tarkibida Fiorentina da esa fiorentinada endi alohida alohida qanaqadir futbolchinar yovich o'ynashni boshladi hujumda yoic uryati hattoki ha. zaxiradan chiqyapti lekin o'sha masalan Cabral etsak, u to'p urar, lekin mayli to'p urar. Biragi assistlar bo'yicha zo'r menga nikolas gansalis yoqadi o'sha nikolas gansales qanaqadir uh, yarim finalda ham shu olibchiqib ketdi ko'pincha endi jamoaviy o'yin va amrabat o'sha o'sha masalan tayanch zonada ajoyib futbol namoyish etmoqda deklan rayska abrabatni ko'ramiz o'sha to'qnashuv ikkalasi ham bu yil jamoani tark etadi katta ehtimol top klubga ketadi demak oxirgi jonini berib sovrin yutib ketish ellikka ellik menimcha kim yutadi lekin zo'r o'yin bo'ladi mana bu qiziq uchrashuv bo'ladi chunki masalan vest ham yomon chindan boshladi chempionatni farqli nuqtalari bor deb o'ylayman vest ham yozda ikki yuz million sarflagan ekanda nukasl ham muncha sarflamagan nukaslpake paketa -e pa keyin -e yana boshqa futbolchilar kelgan yani, dioplar kelgan boshqa umumiy olib qaraydigan bo'lsak shu o'n million o'n milliondan juda ko'p futbolchi yani, kelganda uh, ikki yuz million atrofida sarflagan va buni natijasi o'laroq chempionatda xavfli hududda yurdida yurak hovuchlab yurdi masalan oxirgi turlargacha deyarli oxirgi turlargacha shunaqa xavf bor edi endi chempionatda bo'lmagandan keyin konferensiyar ligasi o'zi qurasi tashlanganda bir ko'rgan ikkita katta jamoa bu yerda manimcha vest hem bilan fiorentina yana kim bor hozir man finalda shu ikkita jamoani man ko'rganmn chunki fiorentina biz o'tgan mavsum aryda haqiqatdan yettilikka kirgan bu mavsumda endi konferensiyalar ligasidan tashqari italiya kubogi finaliga ham chiqdi u uyerda yutqizdi ham bor edi adashmasam ham bor edi boshida xullas aytmoqchi bo'lganim otabek akani gaplariga qo'shilaman ya'ni teng final bo'ladi va ochiq o'yin bo'ladi ba'zi futbolchilar rakursidan kuzatish o'yinni o'zini kuzatishdan ko'ra masalan qiziq ya'ni umumiy afishani emas siz uni ichkaridagi futbolchilarga qarashimiz kerak otabekka vinchens italyanoni aytaman mos deyarli muxlisiman masalan kuzataman uni anchadan beri evertonddavrdan beri hop uh, dekon ris mana amrabadni aytyapmiz xullas uh, mana shunaqa sal ichkariroqdan kattalashib zum qilib ko'rsak figuralar chiqadi o'shanda qanaqadir o'yinni tomosha qilishga o'zimizda motivatsiya paydo bo'ladida manimcha yevropa ligasidan yorkar, mm. uh, okay. ko'ra yorqinroq final bo'ladi bu o'yin jihatidan ha lekin yevropa ligasida bu baribir brendlar va yevropa ligasida biza ikkita har xil falsafani ko'ramiz bu himoyaviy futbol bu hujumkor futbol va bor balkim o'sha masalan yarim finallarda chorak finallarda ko'rsatgan futboli bu yerda ham namoyish qilishi mumkin u aytyapti hech qanaqa bosim bizda yo'q o'sha tarkib masalan ikki ming yigirmanchi yilda sevila kubokni qo'lga kiritganku tarkibdan o'nta futbolchi qolgan edi dalshashmasam o'sha bunu ham bor na ham bor qolgan futbolchilar ham ham bor a ular bilishadi va menimcha balkim o'sha hujumkor futbol himoyaviyo futbolga qarshi a bu yerda ikkita xushchakchak jamoa masalan mana italiya kubogini ko'rdingizmi fiorentina anaqa anaqaga qarab natijaga qarab o'ynamagan o'sha pressing o'sha gol urib ana yuqori blok bilan o'ynamoqda agressiv pressing himoyaga o'tsa bo'ladiku masalan maurinyo garmoshkali avtobusni qo'yardida tepasiga yana bitta garmoshkali avtobusni qo'yib qo'yardi и oxirida maydonda yettita himoyachi bilan tugatardi o'sha o'yinini vnhen <imitation> italiyani hujum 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 ikkita qarshi hujum bir ikki bu yerda ham xuddi shunaqa bo'ladi menimcha tag'in bilmadim taxminlarim shunaqa azimjon aka uchta yevro kubokning ucsi uchala finaliga ham italiyadan bittadan jamoa yetib keldi va man o'ylashimcha chempionlar ligasi va yevropa ligasiga chiqqan <imitation> italiya jamoalaridan ko'ra <imitation> mana bu uchinchi jamoa ya'ni ferentinoning imkoniyatlari yuqoriroq deb o'ylayman va tengma teng o'yin bo'lsada ferrentino italiyadan hech bo'lmaganda g'oliblikni qo'lga kiritib ketsa kerak deb o'ylayman yaxshi oxirida endi yakun uchtadan taxmin prognoz aytaylik qaysi jamoalar chempion bo'ladi uchta turnirda endi jamoa nomini aytish noto'g'rida masalan qiyin ham imkonsiz osha hali savollarga javob berishda o'zi qanchadir foizlar mana otabekka aytdi mana sitini masalan favoritlarni aytamiz masaan aytaman Uh, chempionlar ligasi finalida sity favorit lekin hamma aytayotgandek katta favorit emas ko'pchilik aytayotgandek buyeda farq bor ko'p emas hamma narsa yuz berishi mumkin inzagi juda aqlli murabbiy zo'r o'yin kutyapman masalan hali bitta jamoani ustunligiga o'n besh daqiqada aylanib ketmasa yigirma daqiqadan o'tib olsa inter keyin uyog'iga turib beradi deb o'ylayman uh, bugun bo'lib o'tadigan uchrashuvda sevilya roma uchrashuvida uh, imkoniyatlar absolyut teng hisoblayman faqat sevilya endi aytdimi bu musobaqani ustidan kulish yana finalgacha keldimi baribir finalda g'alaba qozonish imkoniyati kattaroq deb o'ylayman romadan konferensiyalar ligasida man o'zim vestham g'alaba qazonishini xohlagan bo'lardim demak uchalasida ham italiya klublarini pastroq baholadingiz shunaqa bo'ldi menimcha shunaqa chiqdi otibek aka hasanjon do's man to'g'risini aytsam o'ylanib qoldim uchta jamoa boya aytganimizdek albatta nomlar jihatdan ham va ko'rsatayotgan o'yinlari jihatdan ham chempionlar ligasida manchester city meni nazarimda favoritroq g'olib bo'lish imkoniyati ko'proq deb o'ylayman va yevropa ligasida boya aytib o'tganimizdek sevilyaning kam bo'lsada imkoniyati yuqoriroq va uchinchisida italiya jamoasi ya'ni ferentinaning g'alaba qozonish imkoniyatini yuqoriroq hisoblayman lekin shunday bo'lsada futbol sharhlarida ko'p eshitamiz maydon tekis to'p dumaloq barcha jamoada g'olib bo'lish imkoni bor bitta o'zgarish bo'ldi ho'p chempionlar ligasidan boshlayman chunki menimcha yengilroq favorit o'ta katta favorit bu manchester city va menimcha manchester city g'alaba qozonadi inter yutsa men uchun na sensatsiya na kutilmagan natija bo'lmaydi chunki inter ko'rsatdi o'zini lekin sity menimcha g'alaba qozonsa kerak Uh, roma bilan sevila ellik birga qirq to'qqiz roma va shu joyda yana bitta qo'shimcha omil eldormiz uh, uo gol urdiku o'sha medal ham unga nasib etsin shun uchun roma yuta qolsin uh, konferensiyalar ligasida bilmadim ellik yellik man hozir aytolmayman o'sha o'ylanib qoldim kim yutoladi chunki vinchensi italyana bu haqiqiy italiya murabbiyi emas xushchakchak mm -hmm. futboli uh, devid moisan bu himoyada uh, o'ynamaydi menimcha balkim shu joyda angliya jamoasi g'alaba qozonadi chunki shu bilmadim ellik yellik mayli vest hem bo'la qolsin ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi hammaga rahmat